Kenyalar bor ekan. 2ta, 3ta. Shu kenyalar ham bir 2 og'iz. Mana menga. Mana u narsa. Mana Assalomu alaykum, shifonadonga yig'ilgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Bugun ukamiz mana shu hayot bildi, nikoh, baxt kechasi o'tirar ekanmiz. Ukamga avvalo baxt, salomatlik, omad tilaymiz ishlarida. Hamisha baxtli bo'lsin kelinimiz bilan. Ahli iymon, ahli taqvo. Sunnatli islomiy farzandlar, jannatda viqor tojini kiydiradigan farzandlardan so'rab qolamiz. Bor xush kelibsizlar. Mana aka Ulug'bek, nikoh bahsida o'tirar ekanmiz. Sizga uzoq umr, baxt, saodat